Ana. Yangi ko'ylak berdik shogirtga. Mazza qilib kelsan, ha, Shaboz? Ha, issiq kelgan. Ya bu o'g'limga to'g'ri. To'g'ri. Yosh, teki ko'rasan. Tugmasi ham yo'q. Tugma. Tugma nima kerak bu ko'ylakka? Ochqirib tekib ko'r qani. Oti nima deb ko'ylak? Borsa kelmas degan ko'ylak. Sargardon. Sargardon ko'ylak. Mana nimasini birkasini ham ko'rsataylik mana. Firma. Reklama qilib qo'yaylik firmasini. Qayerdan Nokia ekan? Abdurahim bitta kiyib ko'rasanmi? Tugmasini hech qanday yechiladi. Birontaga berasanmi sana? Yo'q, tugma yechilmaydi. Yechilmaydi ham bu. Kelgan. Xullas buni kiyim kiyishni iloji yo'q ko'ylak bu. Buni qara. Furqat aka. Ko'ylakni kiyingda.